Farqi yo'q, 3000 ga ham sotib yuboraman. Pul kerak. Ana, toychoy ham sotildi. Nimaga sotyapsan o'zi? Umraga ketmoqchiman, o'rtoq. Ha, mashinani sotibman. O'rtoqlar, Xudo xohlasa, umraga ketyapman. Bo'pti. Ha, uni? Umraga ketyapsanmi, bolam? Keyingi safar sizni ham olib borarman, ona. Mayli, ovqat tayyor, chiqarsan, bolam. Xo'p. Ey, Oh, mashina sotildi. Hozir keladi. O'rtoq, tabriklar. Sotildi mashina. Spark bor. Kapot, крыло bo'ldi, boshqa joyi toza. Hozir o'zim qo'yaraman, xo'p. Ey, Oh, yangi egasi keldi. Ey, assalomu alaykum. Alaykum assalom. Mana bu sizga aytgan mashina. Ana egasi, gaplashib turing hozir. O'rtoq. Alo. Ha, yo'q, kapot, крыло, qolgan joyi toza dedim-ku.